Assalomu alaykum. Harakat xavfsizligini ta'minlash nafaqat yo'l patrul xizmat xodimlarining, balki barchamizning insoniy vazifamiz hisoblanadi. Ko'chaga chiqar ekanmiz, barchamiz harakat ishtirokchisi hisoblanamiz. Haydovchi, yo'lovchi, piyoda o'z vazifasini a'lo darajada ado etsagina harakat xavfsizligi to'la ma'noda ta'minlanadi. Aks holda esa ko'ngilsiz holatlarning yuz berish ehtimoli birmuncha ortadi. Keyingi 30 daqiqa davomida avtopatrul ijodiy guruhi harakat xavfsizligiga rahna soluvchi holatlar haqida so'z yuritadi. Demak, diqqatingiz markazida avtopatrul. Oxirgi paytlarda avtopatrulga piyodalar haqida ko'p murojaatlar bo'lyapti. E'tirozga sabab qilib ko'rsatilayotgan mavzu yo'lning duch kelgan joyidan o'tishdir. Katta-yu kichik birday takrorlayotgan bu qoida buzarlik nafaqat haydovchilarni, balki jamoatchilikni o'ziga qaratmoqda. Siz yo'lni belgilanmagan joydan qatnov qismini kesib o'tyapsiz. Siz uchun maxsus belgilangan joy bor. Piyodalar maxsus o'tadigan joylar bor. Mumkin emas o'tishdi. O'rtadan kesib o'tyapsiz. Piyodalar o'tish uchun maxsus yo'lagimiz bor mana. Piyodalar yo'l belgisi va piyoda mana o'tishyapti. Ko'rdingiz, o'shatdan sekin o'tdan o'tib kelish kerak. Hozirgi kunda respublikamiz hududida harakatlanish madaniyati oqsayotgandek tuyuladi. Albatta, bu borada shu davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati tomonidan doimiy ravishda shu harakatlanish madaniyatini yuksaltirish, aholi o'rtasida tushuntirishlarni olib borish bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Piyodalarni shu haydovchiga xalaqit qilgan holda yo'lni tush kelgan joydan o'tayotganini kuzatamiz. Ular albatta shu harakatlanish xavfsizligiga bir tahdid soladi. Albatta, bu transport hodisasi sodir bo'lishiga olib keladi. Harakatlanish madaniyati o'z-o'zidan yuzaga kelmaydi. Go'dakka har qancha tanbeh berib, o'sha taqiqlangan ishni o'zimiz bajarsak, yoshlar tarbiya olarmidi? Ko'chadagi vaziyatni o'zingiz ko'rib xulosa chiqaring. Esli, xushli, kap-katta odamlar mashinalar orasidan yugurgilab qolishsa, yosh boladan nimani ham kutardik? Keling, siz ko'rinib turibdimi? Mana qizil, yashil ko'rinib turibdimi? Qizilda to'xtaladi, yashilda piyoda harakatlanadi. To'g'rimi? Shunga rioya qilib yurishingiz kerakmi? Ha. Piyoda yo'lga chiqqanda nimaga ahamiyat berish kerak piyodalarga? Mana hozirda mana yosh katta inson ham mana belgilanmagan. Mumkin emas joydan o'tardi, belgilanmagan joy bo'ldi. Yo'l belgilanmagan joyda qatnov qismini kesib o'tyapsiz. Aslida belgilangan joy bor. Piyodalar yo'l belgisi turadi, zebra chizilgan. Mana o'sha yerdan kesib o'tish kerak. Avtobus kesib o'tish oqibatida birinchi bo'lib o'zingizni hayotingizga xavf solasiz, keyin avtoulovlarga erkin harakatlanishga xalaqit beryapsiz. Hech e'tibor berganmisiz? Avtomobil yo'lini noto'g'ri joydan kesib o'tayotgan kishilar kulib yugurishadi. Ruhshunoslarning fikricha, ular o'z xatti-harakatlarining nechog'lik darajada xavfli ekanini bilib, buni nazarga ilmaslikka urinishlari oqibatida yuzda tabassum zohir bo'lar ekan. Chetdan qaraganda esa aziz jonni omonat qoldirib, mashina serqatnov maskanda odimni tezlatish hech ham kulgili emas. Bu insoniylik jihatiga to'g'ri kelmaydi. Yoki bo'lmasa, ayrim haydovchilarimiz piyodalarga nisbatan qo'pol muomalada bo'lishlari, piyodalarni haqorat qilishlari bu umuman haydovchilik madaniyatiga to'g'ri kelmaydi. Assalomu alaykum. Onaxon, mumkinmi? Siz yo'lni qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tyapsiz. Eshiting. Siz uchun maxsus mana piyodalar kesib o'tish joyi bor. Piyoda mana kesib o'tiladigan joy bor. O'sha yerdan kesib o'tish kerak. Avvalambor siz o'z hayotingizni xavf ostiga qo'yib olasiz, keyin avtoulovlarni erkin harakatlanishiga xalaqit berib olasiz. Sizlarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi.
bu yo'lni qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tyapsizlar-ku. Eshituring. Piyodalarni yo'lni qatnov qismini kesish uchun maxsus yo'lagimiz bor. Piyodalar yo'lni qatnov qismini kesib o'tadigan joyimiz bor. O'sha yerdan yo'lni qatnov qismini kesib o'tamiz. Xitoylik mutaxassislarning piyodalarni to'xtatishga qarshi o'ylab topgan ixtirolarini ko'rib, yoqqa kishi. Gap shundaki, tinib tinchmas Xitoylar toqatsiz kishilarni favvora bilan sovutishni taklif qilishmoqda. Qanday qilib deysizmi? Marhamat. Yo'lni kesib o'tish joylariga maxsus quvurlar o'rnatilib, ular orqali suv purkagich ishga tushiriladi. Svetoforning qizil chirog'i yashiliga o'tmaguncha birorta inson mashina yo'liga chiqib keta olmaydi. Bordiyu kimdir qoidabuzarlikka chog'lansa, favvora suv purkab, uning kiyimlarini xol qiladi. O'shanday quvurlardan biri bizning yo'llarimizga ham o'rnatilsa, tasavvur qilyapsizmi, nimalar bo'lardi? Bizningcha ko'pchilik usti boshini quritishiga to'g'ri kelardi. Qulog'ingizni naushnik, mumkin emas-ku, naushnik taqib olib yo'lni belgilanmagan joyda qatnov qismini kesib o'tadi. Bu o'zingizni, sizni o'zingizni hayotingizga xavf solyapsiz, avvalambor. Keyin avtobuslar haydovchilarining erkin harakatlanishiga xalaqit beryapsiz. Piyoda yo'lni qatnov qismini kesib o'tayotganda uyali telefondan, naushnikdan foydalanish mumkin emas, kitob o'qishdan foydalanish mumkin emas. Tushunyapsizmi? Yo'lni qatnov qismida. Shu paytda telefon bo'lib qoldi. Yo'lni qatnov qismini kesib, qarang, siz ham belgilanmagan joyda kesib o'tasiz, ham telefondan foydalanib o'tasiz. Bu o'zingizni hayotingizga ham solyapsiz avvalambor. Keyin yo'q, peshoqot ham yo'q. Eshiting, mana. Qarang, mana shunday qarang, bu yoqqa qarang. Mana. Mana bu yoqdan kesib o'tsangiz bo'ladi. Bu odam emas, bu yoqdan kelyapman. O'zingiz hayotingizni xavfosiga qo'yyapsizku. Men xavfosiga qo'ymayman, svetoforga qarab kelyapman. Qizil chiroq yondi, mashinalar to'xtadi, o'tib kelyapman. O'rtada turishingiz yaxshimi shu? 2017-yilning 12 oyi davomida diyorimiz hududi bo'yicha jami 1701 ta yo'l transport hodisasi ro'yxatga olindi. O'tgan yili O'zbekiston Respublikasi bo'yicha jami 13914 nafar piyodaga nisbatan ma'muriy jazo choralari qo'llanildi. Statistik kuzatuvlardan ma'lum bo'lishicha, sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining har 3-uchinchisida piyoda ishtirok etmoqda. Xo'sh, bunga faqat piyodalar aybdormi? O'zi bular hozir to'xtaydigani ham bor, to'xtamaydigani ham bor. Bittasi kelib to'xtasa, ikkinchisi yonidan kelib o'tib ketyapti. Qaramaydi. Yon beriga qarab o'tib, nima to'xtayapti? Bu shuni o'ylamaydi. Piyodani o'tkazmaydi. Piyodani o'tkazmaydi. Bittasi kelib to'xtaydi. Yonidan kelgan mana bo'ldi shu mashinasi mahallamizda bir qizimizni o'tib ketib qoldi. Yo'l katta. Tezligi ham katta bo'lib ketyapti. Borgan sari yo'l kengayapti, tezligi ham katta bo'ldi. O'shanga rioya qilsa, o'zligi ham yaxshi, halokatdan xudo asraydi. Endi rioya qilmayman deb keyin bittasi to'xtab, bittasi to'xtamayman deb keyin bola o'tib ketaveradi-ku. Bu haqiqat, ko'pgina haydovchilar bu belgi talabiga amal qilishmaydi. Faqatgina agarda yo'lda yo'l patrul xizmat xodimi turgan bo'lsa, yo'lda ana o'shalar nazorat qilib turgan joyda ular bo'ysunadi. Bo'lmagan joyda ular mana shu belgi talabini qo'pol ravishda buzayotganlarini, hattoki ayrim joylarda bu belgilarni olib tashlayotganliklarini, o'z boshunchalik bilan olib tashlab, ag'darib tashlayotganliklarini ham o'zimiz guvohi bo'ldik. Sizlar keldinglar turibdi. Sizlar hozir ketishinglar bilan to'xtamaydi bu yerda, hammasi ketaveradi. Mana mana shu to'xtagandimda qarab tursiz, o'ng tomon to'xtasiz, chap tomon o'tib ketaveradi. Qaramaydi bu yerdan odam o'tyapti yoki o'tmaydi. Piyodalar ham o'zini vazifasini bilishi kerak. Shu o'zini chizig'ida o'tishi kerak, qarab o'tish kerak. Endi bu tizib qo'yilgan ekan, bo'ldi deb yugurib o'tish kerak emas. Bir-biriga hurmat qilish kerak. Haydovchi piyodani, piyoda haydovchini albatta hurmat qilish kerak bo'ladi. Haydovchilar piyodalardan nolishsa, piyodalar esa o'zlariga yo'l bermaydigan, zebra chiziqlari qarshisida to'xtamaydigan uchar haydovchilardan alamzadalar. Aksariyat yoshlar quloqlariga maxsus moslamalarni taqib, xayollari boshqa tarafda. Shu holatda yo'lni kesib o'tadilar. Uzoqdan kelayotgan mashina signali ham qani ularni cho'chita olsa. Xuddi yo'l meniki, qanday o'tsam o'zim bilaman degandek haydovchiga o'qrayib ham qo'yishadi. Asabiylashgan haydovchi esa fig'oni falakka chiqib, gaz tepkisini yanada qattiqroq tepadi.
bu odatiy manzara. Ammo shuni unutmangki, yo'lning belgilanmagan yeridan o'tayotgan, televideo mahsulotni tomosha qilib, quloqliklarni taqib, telefon orqali gaplashib, zebra chiziqlari ustidan qadam tashlayotgan piyodalar ham yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan jarimaga tortiladi. Piyodalarning huquqbuzarliklari uchun jarima miqdori belgilangan. Piyodalarga yana bir qo'shimcha aytmoqchi, kuz bahor paytlarida bir yoshlarimiz bor, kapishon kiyib olishadi. Kapishondan bir nima deydi, e'tibor ko'rish nimasini ham bir qanchadir foizga kamaytirib beradi-da. Shu narsani ham bir ko'rib chiqsa, piyodalarni shunda bir quloqchinlarni taqib, signalni ishorasiga e'tibor qilmay o'tishadi. Asosan shunda ham bir qanaqadir yo'l hodisasi, transport hodisasiga sababchi bo'lib qolishyapti. Hozirgi avtomaktablarda shu haydovchilar malakasini oshirish uchun shu innovatsion ishlamalar uslublarini tayyorlab, litsenziya olishga tayyorgarlik ko'rishyapti. O'ylaymanki, bu qilinayotgan ishlar, jalb etilayotgan axborot texnologiyalar kelajakda haydovchilarimizning malakasini oshirishga, ularni bilim darajasini oshirishga, albatta ularni yo'llarda xavfsiz va madaniyatli harakatlanishiga xizmat qiladi. Avtopatrul qoidabuzar piyodalar mavzusini vaqtincha to'xtatib, boshqa holatlarga ham e'tiboringizni qaratadi. Piyodalarning tungi vaqtlarda harakatlanishlariga bag'ishlangan maxsus lavhani esa kelgusi dasturimizga olib qo'yganmiz. Demak, biz bilan qoling. Ko'rib turganingizdek, Damas rusumidagi transport vositasi yo'l chetida, oynalari ochiq va qulflanmagan holatda, qolaversa, ustiga ustak, kalit zulfunda tashlab ketilgan. Har bir haydovchi aslida esa transport vositasini voqea joyida qoldirar ekan, uning eshiklari qulfloqliq va oynalari ko'tarilgan bo'lishi shart va majburiydir. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismidan kelib tushgan ma'lumotga asosan, ijodiy guruh Bunyodkor shoh ko'chasiga yetib bordi. Chilonzor metro bekatidan boraverishdagi chorrahada ikki transport vositasi to'qnashuv sodir etgan. Avtomashinalarning tashqi tomoni texnik shikastni oshkor etib turibdi. Bizga bunisi muhim emas. To'qnashuv qay tahlil sodir bo'lgani ahamiyatli. Shu bois haydovchilardan birining ko'rsatmalariga quloq tutdik. Chilonzor metrodan tarab, Ipodrom tarab ketayotgan yo'lda, o'rta qatorda ketayotgan. O'rta qatorda Chilonzor metrodan Ipodrom tarab ketayotgan yo'lda yo'nalish. Xo'p, Ipodrom tomon harakatlanganingizda ko'proq yonib turdim. Kirganimda shuncha harakat qilardi, nima deydi o'zi? Harakatni davom etayotganingizda yashil chiroq biltillovchi bo'lib turdi, xo'p. Yo'q, qatorda mana ipodrom tarafdan ketayotgan yo'lda razvorot qilib bir Matiz chiqib keldi. Aha. Sen avariya bo'ldi. To'qnashuv bo'ldi. To'qnashuv natijasida jarohat olganlar bor. Yo'q, hammasi zo'r, xudoga minnat. Hammasi yaxshi. Matiz qaytadan chiqib keldi. Yo'qda, yo'q. Yo'llar asosiy yo'llami yoki 2 darajali yo'llami? Endi, yo'q. Asosiy yo'l, asosiy yo'llar razvorot qilib kelishdi. Ha, demak, bo'ldi. Bu yerda o'zi aslida bu yerda bu chorrahada Bunyodkor qatortol 2 chorrahasi, bu yog'i Do'mbrovod 4-chi tor ko'chasi. Bu yerda haydovchi Nexta haydovchisi Bunyodkor ko'chasi bo'ylab Chilonzor metrosi tomonidan Olmazor metrosi tomon harakatlanayotganda Olmazor metrosi tomonidan Matiz rusumli 10816 LB avtobusi kelgan, bu yerda yo'l belgisi bor, yo'l harakat qoidasini 4-1-1 bandiga amal qilmasdan haydovchi chapga qayrilgan. Chapga qayrilganda qarama-qarshi yo'nalishdagi transport vositasi Nexta rusumli 10.458 NA avtobusi kelib urilgan. Natijada to'qnashuv bo'lgan. Shu to'qnashuv yuzasidan mana rasmiylashtiribman. Ma'muriy bayonnoma tuzib, bunga nisbatan to'plangan hujjatlarni shahar gaziga uzatdim. Yo'l transport hodisasi chizmasi chiziladigan maskandagi har bir jihoz nazardan chetda qolmaydi. Yo'l patrul xizmati inspektori avtomobillarning kelgan yo'nalishi, qaysi qismi pachoqlangani, svetofor, yo'l belgilari, ko'rsatkichlarni oq qog'ozda aks ettiradi.
ushbu chizmalar holatga aniqlik kiritilishida ancha asqotadi. Chizg'ich bilan qalamni g'ilofga joylashtirishga ulgurmasimizdan shu yerning o'zida ko'z o'ngimizda navbatdagi yo'l transport hodisasi ro'y berdi. Bu safar Nexia Cobalt'ning yo'liga chiqib ketdi. Tasvirchimiz darhol avtomobil haydovchilarining yoniga yetib bordi. Keni boshingiz urilmadimi? Aniqa. Yashilda chiqib keldingizmi? Qaysiz? Qizilda chiqib keldingizmi? Yashil yon bo'lgandan yuramiz-ku. Bu menga qo'yib o'tib ketaman deb ko'rdingiz, silab o'tdi. Qaysi tomoningizdan keldi? To'g'ri yurib turib, bu mashina yurayotganini bilib, mana abgonam qildim, men tormoz bosib ulgurmadim-da. Bu shu qimilla bo'lgan mashina yurganda skorostni oshirdi. Skorost oshirganda men tormoz bosib ulgurmadim. O'tib ketaman deb o'ylagandim-da. U ha, abgon qildi. Chunki u prekrasno zeleniy bizda yonib turdi. Migatsiya qilganda u to'xtash. Turizdagi ko'rayotgan desa, avariya bo'lgan. Yo'l transport hodisasi bo'lgan edi mashina. Ha, men shuni ko'rib, rahim keldi, voy kechirib, shuncha balakida endi dedim. 15 ming tanga o'sha uyimdan yana qaytib ketgan o'zim ham bo'ldim. Xuddi shunaqa bo'ldi. O'zingizga hech narsa qilmadimi? Siz ham birsiz, yashil yonib turganda qanaqasiga oldimdan mashina chiqib qolishdi. Kabida meni yonimda ushlayap, o'zi yurib bo'ldi-da. Ularni abgon qildi-da bu. Quvib o'tdi. Ha, ularni uchtani mamlakatga aylanib o'tdi-da, men oldim deb paydo bo'ldi. Buni qilish kerak emas. Migat qilyaptimi? To'xta. Yonib o'chyapti-da svetofor. Yo'q, o'zi zeleniy yon bo'lgan edi. O'zi yashilda o'tib o'rtaga kelib qo'ydim men. Margat etman, qizilda o'tib ketdim uju. O'tib bo'ldim 3-chi liniya, 1, 2, 3, 4 ta liniya o'tdi. Chet qolasadagi men kelib qo'yardim. Chetdi, qatordan sizni orqa tomoningizni o'ng tomon ko'rdi. Siz yashil yurdingizmi yo qizildami? Yashilda. Qanaqasiga yashilda yurasiz? Uyaga agar ayol yashilda yurayolmaydi degan bo'lsa. Yashilda men yurib o'zi speedda chiqib ketdim men. Chet polosaga keldim uju. Qaysi chetga? Berg chek polosaga. Sizni chap tomoningizda yo'l transport hodisasi sodir bo'lganini ko'rdingizmi? Nexia ishtirokida Matiz bilan. Ko'rdingizmi shu holatni? Bu nima? Ha, buni mashina. Ko'rdim, men o'zi svetofordan o'tib. Biror bir narsaga chalg'amasangiz ham, chalg'amaganmidingiz? Yo'q. Aniqmi? Aniq. Nechta yo'lovchi bor edi mashinangizda? Bitta, bundan boshqa ikkita. Tan jarohat olishmadimi? Yo'q. Demak siz hozir ot to'g'riga harakatlanayotgan paytingizda orqa tomoningiz yurdi? Ha. Men o'zi o'tib bo'lgandim, sharaqadan o'tib bo'lib os qilgandim. Chetki polosadagi Cobalt men orqa tomondan kiriyapti. Tezligingiz necha edi? Tezligim 45-50. Xayriyatki, mashina egalariga zarar yetmadi. Bu kabi to'qnashuvlar asosan gavjum ko'chalarida qayd etiladi. Bir necha yo'nalishni biriktiruvchi chorrahalarda sherigiga yo'l bermagan avtomobil moddiy va ma'naviy zararni hosil qiladi. Ekraningizdagi tasvirlar ham aynan chorrahalarda o'ng tomondan kelayotgan transport vositasini o'tkazib yubormaslik natijasida yuz bergan voqealarni namoyish etmoqda. Bunday holatlar uchramasligi uchun ertaga xavfsizlikni ta'minlaydigan kishilarga video kuzatuv moslamalari orqali aniqlangan yo'l transport hodisalari ketma-ket efirga berilmoqda. Ko'chalarimizda ro'yxatga olinayotgan yo'l transport hodisalarining ba'zi birlari spirtli ichimlik iste'mol qilgan holatda transport vositasini boshqarishdan kelib chiqmoqda. Piyodalar va haydovchilar tomonidan sarxush holatda katta yo'llarda paydo bo'lish yo'l transport hodisalarining yuzaga kelishiga katta sabab bo'lmoqda. Xo'sh, ularni kamaytirish mumkinmi? Savolimizga keyindagi lavha orqali javob topamiz. Boyagi to'qnashuv ro'yxatga olingan maskandan sal narida maslik oqibatida sodir etilgan boshqa bir ayanchli voqeaning guvohiga aylandik. G'afur G'ulom nomidagi istirohat bog'i qarshisida qurilish ishlari davom etmoqda. Ikki qatorli yo'lda transport vositalari tezlikni oshirmay, sekin yurib, asosiy yo'lga chiqib olishmoqda. Ammo Jiguli'ning egasi bunday qilishni istamadi. Oldindagi haydovchilarni ham imillamaslikka undagan kishi afsuski ikki mashinani pachoqlab qo'ydi. А как вы объясните, что вы на ровном месте ДТП? Вы смотрите, ДТП не было. ДТП? Вот эти ездят. Я вот говорю, вот правильно понизил. Озим йоналиши билан кеватганимда, мамитни олзинча пробка бўлди. Ўшанда орқамдан кеп бир марта эмас, икки марта урди. Мана ҳам
Matizimizni uyani ham urgan ekanda, keyin ular ketayotganlar, pulab ketayotganlarni mana bizani kelib urdi. Orqamdan signal berdi-da, o'ng tarafdan afg'on qilmoqchi bo'ldi. Ko'p o'tmoqchi. Afg'on qilmoqchi bo'ldi-da, keyin sekinlashtimni, signal beruvdimni, o'tdi-da, urdi. Unaqa kreliga urdi-da, so'kdi keyin mana oyna ochib, so'kib, nima bor yo'limda dedi. Yo'lda boshqa odam bo'lgan. Sen bo'lmagansan. Qoldi. Men mashinadan tushib tez kalitini olib dedim, chunki gazni bosib yana kelyapti. Tushdimda kalitini sug'urib oldim. Keyin uni o'zi tushib, bizga otlarni tashlab ketib qoldi o'zimiz. Haydovchi вообще другие люди. Другие люди были. Вы подсадны. Bunda kimiydi? Mana hozir Elver ekan elchilari bo'lib turibdi. Boshqa odamlar edi. Vas ne bo'ldi? Мы приехали вот так вот. Мен акторо. Рулда биз эди. Мен ахволларни кўриб турибсиз. Мана мас ҳолат қилиб. Вы пасару. Сен майли, сени урмаганда ҳам мисол, мен йўловчилар ўтади-да мен бутдан, тўғрисми? Парк бор, мен йўловчи. Одам босиб кетиши мумкин-да булар, бу ҳолида. Чи нарсани билмайди. Тўхтатиб уриватди и мен тушиб келдим, яна қўзғаливатди. Уни уриб қочмоқчи қўлди. Кетиз экан рет жарёнида. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining navbatchilik qismiga Bunyodkor shoh ko'chasida VAZ 21 rusumli hamda BMW Matiz avtomobillari vositalarining yo'l transport hodisasi xabar kelib tushdi. Mazkur xabar yuzasidan hozir Chinozor tumanidagi Bunyodkor shoh ko'chasiga kelinganda olib borilgan surishtiruv jarayonida, ya'ni VAZ 21 rusumli transportdan haydovchisi mas holatda boshqa transportdan haydovchilarga transportdan zarar yetkazgan. Hozir bu holat bo'yicha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ya'ni haydovchilar hozir tibbiy ko'rik taklif qilinib, ularni tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Я выпил 150 грамм коньяка. Mazgan usulli haydovchilar hozir o'z holida emas. Ular ya'ni haydovchi mast holatda ko'rinib turibdi. Spirtli ichimlik iste'mol qilgan haydovchilarni haydovchilik guvohnomasidan mahrum etish, avtotransport vositasini 1,5 yilgacha boshqarish huquqidan mahrum etish jazosi belgilab qo'yilgan. Bu holatda jamiyatimiz ham bevosita mas'ul tashkilotlar ham shu bilan birgalikda haydovchilar ham yakdil bir fikrda, ya'ni spirtli ichimlik iste'mol qilib avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas. Duyte. Всего 50 грамм. Сейчас надо будет набрать воздуха и дуть в эту трубочку вот сюда. Давайте, дуйте. Дуйте, не останавливая. До конца. Один миллиграмм, 2,7. 100-278 миллиграмм. Ичкен, да? Уважаемые, Энрике, вот так вот вместе. О, хорошо. Держите. Шуна у меня. Все, ровно держите. Глаза закрываем. Руки вперед. Хайдовчи да хакатар мастик. Alomatlari bor. Sababi bundan 6 yilda xuddi masofadan kelib turibdi birinchidan. Ikkinchidan laboratoriya javoblari to'liq tasdiqlab beryapti. Hamda elektron variantda o'ziga promilli darajasida ko'rsatib berdik. 6 yil iste'mol qilganligini. Klinika tekshiruvlari, o'zining tutishi, xatti-harakatlari haydovchida to'liq mastlik alomatini ko'rsatdi. Jiguli haydovchisining oyoqda tura olmaydigan holatini ko'rib, tomoshabinlarimiz lavhaga xulosa yasab bo'lishdi. Ming afsuslar bo'lsinki, kuniga bu kabi ko'ngilsizliklar qanchadan qancha mashinalarni,
texnik nosoz holatga keltirib qo'ymoqda. Mana o'zingiz ko'ring, sarxush haydovchilar qanday dahshatli to'qnashuvlarni yuzaga keltirishyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda millionlab tomoshabiniga ega bunday videolar ta'assufki kun sayin ko'payib bormoqda. Siz ko'rib turgan tasvirlar dunyoning turli burchaklaridan olinib, internetga joylashtirilgan. Hodisalarning aksariyati avtomobillardagi video kuzatuv moslamalari orqali tasvirga tushirilgan. Sarxush holatdagi kishilarning ko'rsatayotgan hunarlari boshqa insonlarga zarar keltirmoqda. Sog'lik uchun, boylik uchun, tinchlik uchun va yana allanimalar uchun ko'tarilgan qadahlar o'z kuchini ko'rsatib, bibbinoydek ulovlarni yaroqsiz holga keltirib qo'ymoqda. Oilalarni ota-onasi, aka-ukasi, opa-singlisidan judo qilmoqda. Yoki bir umrga inson mayib majruh bo'lib qolmoqda. Hozir spirtli ichimlik ichib mashina boshqarish oqibatida ro'y berayotgan yo'l transport hodisalarining tag'inam eng oddiyroqlari namoyish etilmoqda. Dahshatli fojialarning qurbonlarini ko'rsatish axloq talablariga to'g'ri kelmaydi. Shu bois to'qnashuv jarayonlarini namoyish etish bilan cheklanamiz. Aslida ushbu tasvirlarning o'zi ham oqil kishilar uchun saboq bo'lardi jihatlarni namoyish etadi. Muhimi ulardan to'g'ri xulosa chiqarish. Ijtimoiy tarmoqlardagi holatlardan endi Toshkent shahridagi vaziyatlarga o'tamiz. Mavzu o'sha-o'sha, ya'ni yo'l transport hodisasi. Nima holat bo'ldi bu yerda? Men bu tomondan kelyotdim. Xo'p, bu Maxtumqul ko'chasi. Maxtumqul ko'chadan kelib, ko'pda kirib kelib kutdim. Xo'pga qayerlashim kerak? Pahlavon Mahmud ko'chami bu? Pahlavon Mahmud ko'chasidan kelyapsiz. Metro, mashina sozlar ko'chasidan. Ha. Mashina sozlar bu yerdan kelib, turib, chapga qayerlashib uchun kutib turibman. Xo'p, ajdaychi. Keyin qizil yondi. Bularga. Boshlab o'tiradi, o'tkizlik o'tdi. Qizil yondi, qizil yongandan keyin men yurdim, birdan qatdan paydo bo'lib o'tib keldi Spark. Xo'p. Qaytmay eshigidan oldiga eshigidan oldan urdim. Urdingiz-a? Mashina sozlar tomonga harakatlanib avtobusni ketayotgan vaqtingizda, to'g'rimi? Keyin qanday keyin yana ikkita Spark o'tib qaytib ketdi. Chiqarmadim-a? Ikkita Spark ham o'q keldi misoli. Xo'p. Yaqqa qarab harakatlantirdim. Ulardan oldinlar 3 ta 4 ta bor edi, ulib turishdi. Ulardan o'tib keyin To'qnashuv sodir bo'ldi shu yerda, chorrahaning o'rtasida, to'g'rimi? Ya'ni sizni qo'yormasdan harakatlandilar va avtolo to'qnashuv sodir bo'ldi. Bu holat bo'lgandan keyin mana qizil turgan mashinalardan bittasi o'tib keyingi nimada o'tishdi. Yonimga keldida chorrahada o'tishdi. Ha, chorrahada o'tdi. Buni ko'rganda o'rtasida buni kuzatdim. Man dedi, Lacetti dedi, keldida, mana nomerim man ko'rdim dedi, qizilda o'tdi. Mana masalan nomerim, mana otasiga otasimda yo'q hozir, Lacetti 479 nomeri bor telefon nomeri. Tashab ketdi. To'qnashuv sababi shu bir-biriga yo'l bermasdan harakatlangan sababli to'qnashuv natijasida avariya bo'ldi. Ko'chalarimizda ko'rgan ko'zni quvontiradigan yangidan-yangi rusumdagi transport vositalarining ko'payib borayotgani, ko'priklar, estakadalar, yangi yo'nalishlarning ishga tushirilgani ulkan bunyodkorlik ishlaridan bir namunadir. Bizning insoniy vazifamiz esa ulardan to'g'ri foydalanish. Bunda bizdan faqatgina yo'l harakati qoidalariga amal qilish so'ralyapti, xolos. Ha, shuguna xolos. Diqqatingiz markazda avtopatrul dasturi bo'ldi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'linglar.